Ukam, ukam, jonim ukam, mani mehribonim ukam, ukam. Tabrik, tabrik, Jurjun. Qalay? Ye, ukamga. Ukamga. Cherry, Jigarimga Cherry. 2 motorli turbo. Turbo. Ha. Cherry. Cherry. Ukangga. To'liq uzatma. Ukamga. Gap yo'q. Mazza qilib haydaydi. Gap yo'q, gap yo'q. Yaxshi? Ha, ha, ha. Lekini bor, lekini bor. Qanaqa lekin? Ukangni o'zini ishi yaxshi-ku. Yaxshi, endi Ha, o'zi olsa bo'ladi-ku. Nima qilasan ukangga? Ey, ey. Kimga sovg'a qildingsan? Sanga qaraydigan kim? 3 mahal ovqat, kiyintirib, anav qilib, qarab, dazmollab, kiyimlaringni kontrol qilib, chochki qilib, sochlaringni mana bundoq qilib. Yaxshi boring deydigan kim? Xotinim. Ayolingga berishing kerak. Ha. Qalay? Zo'r, zo'r, zo'r. Ey, yaxshi ham san borsa, zo'r maslahat berding. Nima mashina deding? Nima edi? Nima edi? Cherry Tiggo 8 Pro Max eng zamonaviy mashina. 570 gradus обзор video qilib ko'rsatadi. Xotinim qiynalmasdan haydaydi. Bolalarimni bog'chaga, maktabga tashlaydi. Zo'r mashina ekanda bu. Uni bo'lsa otangga berishing kerak. Dadamga? Ha, nima? Qachongacha dadang Matizda yuradi? Uyalmaysanmi? Ha? Erkak bo'l ozgina. Ayolim, xotin qulimisan? Ya ozgina bir qo'y, erkak emas ekansan. Rahmat o'rtoq, qiyomatli do'stimsan. Dadam mazza qilib minib yuradi. 7 ta o'rindiqli, har bitta o'rindig'i isitish, sovutish tizimiga ega. Havoni tozalovchi sistemasi bor. Mana bu o'rindig'ida boru massaj qilsa bo'ladi. Mazza qilib minadilar, qiynalmasdan. Ey, rahmat senga. Dadang ham qaridi, hali haydab biladimi, yo'qmi, bilmasam. Nima demoqchisan? Do'stim, rahmat, adushi. Ana endi zo'r qilding-da, do'st. Mayli, mayli. Ish qilib to'g'ri qilgan bo'laydi. Hasta la